O'zbekistonning ayrim joylarida yomg'ir yog'ishi mumkin. Assalomu alaykum hurmatli tomoshabin do'stlar, kanalimizga xush kelibsiz. O'zbekistonda sodir bo'layotgan muhim yangiliklarni o'tkazib yubormaslik uchun kanalimizga obuna bo'lib, like hamda podpisatsiya tugmachasini bosib qo'yishni unutmang. O'zgidromet 12-yanvar kuni dushanba kuni kutilayotgan ob-havo haqida ma'lumot berdi. Unga ko'ra, Toshkent shahrida havo o'zgaruvchan bo'ladi. Kechasi va kunning birinchi yarmida biroz yomg'ir yog'adi. Harorat kechasi 5-7 daraja iliq, kunduzi 11-13 daraja iliq bo'ladi. Qoraqalpog'iston Respublikasi Xorazm viloyatida havo o'zgaruvchan bo'ladi, yog'ingarchilik kutilmaydi. Ba'zi joylarda tuman tushadi. Harorat kechasi 3 daraja sovuq, 2 daraja iliq. Shimolda ba'zi joylarda 5-7 daraja sovuq, kunduzi 2-7 daraja iliq bo'ladi. Ba'zi joylarda 10 daraja iliq bo'lishi kutilmoqda. Buxoro va Navoiy viloyatlarida havo o'zgaruvchan bo'ladi, yog'ingarchilik kutilmaydi. Ba'zi joylarda tuman tushadi. Harorat kechasi 2-7 daraja iliq, kunduzi 13-18 daraja iliq bo'lishi kutilmoqda. Cho'l hududlarida esa ba'zi joylarda 7-12 daraja bo'ladi. Toshkent, Sirdaryo, Jizzax va Samarqand viloyatlarida havo o'zgaruvchan bo'ladi. Kechasi va kunning birinchi yarmida ba'zi joylarda yomg'ir yog'adi. Harorat kechasi 2-7 daraja iliq, kunduzi 10-15 daraja iliq bo'ladi. Qashqadaryo va Surxondaryo viloyatlarida havo o'zgaruvchan bo'ladi, yog'ingarchilik kutilmaydi. Ba'zi joylarda tuman tushishi mumkin. Harorat 3-8 daraja iliq, kunduzi 13-18 daraja iliq bo'ladi. Andijon, Namangan va Farg'ona viloyatlarida havo o'zgaruvchan bo'ladi, yog'ingarchilik kutilmaydi. Ba'zi joylarda tuman tushadi. Harorat kechasi 4 daraja sovuq, 1 daraja iliq, kunduzi 3-8 daraja iliq bo'ladi. Respublikaning tog' oldi va tog'li hududlarida havo o'zgaruvchan bo'ladi. Ba'zi joylarda yog'ingarchilik, yomg'ir, qor bo'ladi, tuman tushishi ham mumkin. Harorat kechasi 3 daraja sovuq, 2 daraja iliq, kunduzi 3-8 daraja iliq bo'ladi. Yanvar oyi uchun prognozlarga ko'ra, ikkinchi o'nkunlikda harorat pasayib boradi. Uchinchi o'nkunlikda respublika shimolida kechasi 15-20 daraja sovuq bo'lishi kutilmoqda.